Bo'ladi-da. Ko'rib turganlar otangga rahmat deb qo'yasizlar. Mana. Laykni bosib qo'yinglar, laykdan pul olmaydi. Obuna bo'lib qo'ysangiz ham pul olmaydi sizdan. Mana, mana o'sha kaptan degan navimizni bitta ko'rsataman. Hozir mana ro'paramdan chiqib qoldi o'sha kaptan navimiz. Mana uzunligi. Olib kelgin metroqqa. Mana o'sha kaptan navimiz bu. Uzun ekan bu, mana. Mana. Uzunligini ko'ryapsizmi? Mana shu o'sha kaptan nav ekan bu. Lekin hosildorligi zo'r ekan. Mana shu 14 xil urug'imiz ichidan bitta mana shu kaptan navimiz mana shunaqangi uzun chiqib qoldi. Qolgani bari mana shunaqangi kalta, hosildorligi zo'r bo'lgan urug'larimiz. Mana olib kel, mana mana buni qara. Buni qara. Buni qara. Olib kelib hammasini ko'ribsan. Olib kel, bu ariqqa kir. Mana bu ariqqa kir. Buni qara, mana. Olib kel. Buni qarang, hosildorligini qarang. Mana. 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 Hosilni qarang. Hosilini qarang. Bu jonivor bodringni qarang. Bu kaptan nav. Bu shunaqa ham uzun bo'ladimi? Bundan uzuni ham bor hali. Ko'rsatib. O'sha Xorazm, o'sha tomonlar shunaqa uzunroq bodringni so'rashyapti. Xorazmlik akalarga mana kaptan navimizni jo'natibdasizlar. Mana Xorazmlik dehqonlarimizga. Mana hammasida mana. Buni qarang. Mana buni qarang. Platina navlarimiz mana shular, mana. Mana platina navlarimiz mana shular. Qarang. Buni qarang. Allohning bergan rizqda bu ham. Qarang. Ha. Hali massaga kelgan yo'q bu urug'larimiz. Men o'sha boshida uzun cho'zilib ketgan chirmov chiqarib, qarib ketgan ko'chatni ekkanman. Mana o'sha ko'chatlarim, o'sha boshida ekkanman videoni boshida. Xudo xolasa mana shu ko'chatlarimiz qanaqa hosil berishini birgalikda ko'ramiz deb aytganman. Mana o'sha gapimni isboti. Mana hosilni qarang, jonivor. Mana. Keling, bunday ko'ring, mana. Ha, jonivor, mana qarang. Quyib qo'yibdi. Keling. Jonivorni qarang. Jonivorni qarang.